Assalomu alaykum vatandoshlar, ko'rishingiz mumkin. Bu bolalar 1 metr qor yog'sa ham dam olmaydigan bolalar. Rossiyani Sibir degan joyda ishlagan bolalar bu. Ayiq ham dam olyapti, oq ayiq, lekin bu bolalar umuman dam olmaydi. Albatta bu gaplar hammasi hazil. Bizda qor yog'sa ham ish davom etyapti. Ko'rishingiz mumkin. Sarrob ustunlarni o'rnatyapmiz. Ish umuman to'xtamaydi. Uyda egasi obedda bersa bo'ldi. Ish bo'laveradi. Tomoni ham xudo xohlasa oz qoldi. Kimga shunday xizmatlar bo'lsa, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Nomerlarimiz 88 233 0098 150 mingdan 230 minggacha joyda holatiga qarab chiqib boradi объемlar. Bu объемimiz 10 ga 25 joy, G abrez. Lekin ustalarga faqat lak.